Farhod akani uylari. Akamiz yangi qurayotgan uylarini ko'rishga keldik. Farhod aka, nimaga unaqa baland uy qurgansiz, aka? Endi bizlar to'rt inog'amiz. To'rt aka uka. To'rt aka ukamiz. Har qaysimiz bir manzil. Ha, har birlari bittadan qavatda, etajda. Bir qavat. Birinchi qavatda kim turadi? Birinchi bir ukam bor, onam bilan. Ha, onangiz bilan ukangiz turadilar birinchi qavatda. Ikkinchi qavatdachi? Bir uka degan bor. Ha. Sonra uchinchiga katta akam. Ikkinchi qavatda ham ukalar. Uchinchi etajda katta akangiz. Katta aka. O'zingizchi? To'rtinchi bilan balanti bor. Mansard. He. Tepasi mansard ham bo'ladimi? Bor, ko'ramiz. To'rtinchi etajda. Ha, nimaga o'zingizni uyingizga hali deraza qo'ymadingiz? Bor, ishlar, ish bor, maqsad mayda mayda. Ha, hali ishlar bormi? Ishlar bor, yani. Aka, bu yerda hamma shunaqa tadbirkorlar baland uylar quradimi yoki kim xohlasami? Yo, har kim xohlasa baland, har kim xohlasa pastroq, maqsad bor. Yaxshi kunlarda xizmat qilsin hovlingiz. Menga juda ham yoqdi. Chiroyli, shinam. И hozirgi zamon talabiga to'g'ri keladigan fasonlari ham chiroyli. Xudo xohlasa, to'ylar qilsangiz kelamiz, aka. Inshaalloh, baxayr, inshaalloh, baxayr. Keldingiz, yangam bilan keling, man baxlar joy bor, joy katta joy bor. Rahmat, inshaalloh. Rahmat, aka. Bu akam uylarini mehmonxonasi ekan, podvalda. Hormayam jona. Hali imorat qurilish jarayonida ekan. Мрамор toshlar qaranglar qanaqa chiroyli. Shu uyni tepasiga, mansardga chiqdik. Mansard ko'rinishi hali chala tayyor holatda.